Toshkent Moliya instituti, Iqtisodiyot universiteti, Farmatsevtika instituti, Toshkent axborot texnologiyalari oliygohiga o'qishga kirmoqchi bo'lgan abituriyentlar pasportlari biometrik bo'lmagani bois ortga qaytarib yuborilmoqda. Bu haqda UzNewsNet mustaqil axborot nashri xabar qilgan edi. Ularga ko'ra, qabul komissiyasi a'zolari eski pasport bilan kelganlar hujjatini olmay yangi biometrik olish uchun pasport stollariga jo'natilmoqda. Farmatsevtika institutida qabul komissiyasida eski pasport bilan kelganlarning gapiga ham quloq solmasdan hujjatlarini olmay ortga qaytarib yuborishyapti deya aytgan Amelia ismli abituriyent UzNewsNet muxbiriga. Ayrim oliygohlarda esa eski pasporti bilan kelgan abituriyentlar qabul komissiyasiga ham yo'latilmasdan universitet eshigi oldidan qaytarib yuborilmoqda. Toshkent Iqtisodiyot universiteti qabul komissiyasining o'z ismini aytmagan a'zolaridan biri Ozodlik bilan suhbatda abituriyentlardan hujjat olishda biometrik pasport bo'lishi kerak degan qat'iy talab yo'q deya bildirdi. Lekin abituriyentlarda biometrik pasport bo'lgani durustroq deya qo'shimcha qiladi u. Biometrik tushki bo'lsa yaxshiroq. Nimaga? U agar oddiy pasport bo'lsa anaqa nima deydi haqiqiy emas pasport bo'lishi ham mumkin-da. O'shani ham o'ylashyapti hozir. Biometrik tushkini unaqa qilish olmaydi. Endi hozir sizlarga oddiy pasport bilan borilsa hujjat qabul qilasizlarmi? Ha, qabul qilinadi. Bo'lmasa nimaga endi unaqa taxminlar ilgari surilyapti? Sizga ishonch kuchliroq bo'ladi kirayotganingizga. Kevirsizlar, u oddiy pasport bo'lsin yo biometrik bo'lsin degan gap yo'q. Toshkent farmatsevtika instituti rektorati xodimlari ham eski pasport bilan kelgan abituriyentlar ortga qaytarib yuborilayotgani haqidagi xabarlarni rad etishdi. Qaytarib yuborishayotgan ekan u eski pasporti bilan kelganlarni. Mana o'sha qaytargan odam menga olib keling. Xo'p, shetki. Qanaqa pasportingiz bo'lsa, o'shanda kelib dokument topshiravering. Ayni paytda hujjatlari qabul qilinmagan ko'plab abituriyentlar 20-iyul kuniga qadar hujjat topshirishga ulgurish uchun yangi biometrik pasport so'rab ichki ishlar pasport bo'linmalariga yo'l olishgan. Toshkent shahri va viloyatlar pasport stollari esa shu kunlarda abituriyentlar siz ham yangi pasport olmoqchi bo'lganlarga liq to'la. Очереди большие и очень долго получается. То что желающих много меня. Uzundan uzoq o'chir. Navbatga turgani ham qo'rqasan. Kechgacha navbatim keladimi yo'qmi xudo biladi. Pasport almashtirishni xohlovchilar hozir juda ko'payib ketgan deydi. Pasportini bir oydan buyon almashtira olmay sarson bo'lib yurgan toshkentlik talaba Ilhom. Lekin Toshkent shahri Shayxontohur tumani pasport stoli rasmiylaridan biri abituriyentlardan biometrik pasport talab qilinishi qonunga zid ekani, eski pasportlar 2015-yil oxirigacha amalda bo'lishini ta'kidladi. O'zbekiston Oliy va O'rta ta'lim vazirligi matbuot xizmati rasmiylari ham abituriyentlardan hujjat qabul qilishda biometrik pasport talab qilinmasligini alohida ta'kidlashdi. Toshkentlik Ilhom esa oliygohlarga abituriyentlardan hujjat qabul qilishda biometrik pasport talabi qabul komissiyalari ayrim a'zolarining o'z boshimchaligi bo'lsa kerak deb hisoblaydi. Nimet prava требовать, если у тебя обычный паспорт и срок не истёк, он же действует. Bunaqa talab qo'yishga hozir hech kimning haqqi yo'q. Endi bizda o'zingiz bilasizki, har narsaga ilishishadi. Pechat uchburchak bo'lsa, dumaloq kerak deyishadi. Dumaloq bo'lsa, uchburchak kerak deyishadi. Qabul komissiyalarida esa yo'q talablarni o'ylab topishadigan aqllilar avvallari ham bo'lgan. Ularga qolsa iloji bo'lsa, kam abituriyent hujjat topshirsa. Hozir ana shunaqa aqllilar bilan adabada aytishib o'tirmaslik uchun ham pasportimni yangilamoqchiman, dedi Ilhom. O'zbekiston oliy o'quv yurtlari abituriyentlardan o'qishga kirish uchun hujjatlarni qabul qilishni o'tgan hafta boshlagan va an'anaga ko'ra hujjatlarni topshirish 20-iyulgacha davom etadi. 20-iyulgacha davom